skuter bozorimizga keldik. Skuterlarimiz bu sefer kamayibdi. O'tgan sefer rolik qilganimizda juda ko'pchilikka qiziq bo'pti. Olib ketdi. Yorim bo'lganmi? Kim tushunsa mana. Siz kim bu? Kimniki? Skuterlar. Mayda harakat esin, ota esindan chiqib qolar. Qishloq yursang esingdan ham chiqib qolar ekan ot. Nima edi buni oti? Elektroskuter. Yo'q, gapi bu yerda boshqacha aytlar ekan. Oti nima edi buni? O yozilgan Kuba Mafet. Ha. Elektrosamokat deydi. Elektrosamokat deydi. Qancha ekan buning narxi? 3.5 ming. 3.5 ming ekan. Bizda 3.5 ming. Skuterlar kam qoldi. Skuterlaringiz sizniki, ha, opondagi. Sotilib ketdimi? Yana uyda bor hali. Sizda kelaverar ekan vagonda. Unus qopti, demak, sotilyapti ekan, kam qopti mana do'stlar. Nomer o'sha necha edi? 811 11 96. 92 bilan. Ana shu nomer mana skuterlar egasi. Qochib tur, tush. Skuterlarni haligisi mana shu nomer degasida mana shu bo'lmi skuterlar shuniki. Yo tanib ham qoldim o'zi. Koreyaniki. 140 qancha yurilgan bu? Ya bu kam yurgan 2018. 2018 a? Kam yurgan. Narxlari qanchadan bo'lyapti? Mana shu bir chekasi. 5000, 6500. Ha. 6000. Narxi qachay? Bu 6.5 ming ekan bu ham. Nimagadir qimmatroq ekan bu ham. Sportivni gulishtirlar bilan. Ha, sportivni gulishtirlarda bularda. Endi bir haligilari borda kalomat o'sha, chunki biz tushunmaymiz-ku. Tushunganlar mana olaveradi. Buchi bu. 5000 bu. 5000 ham onadan bo'lsa. O'zlaring haydab yurgansizlar-da? Yangim bu ham. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Mana shu skuterlar qarang. Sog' bo'lasizlar. Spot TV kanalimizga obuna bo'lib olasizlar.